Barchaga salom obunachilar. Bugun biz FK Mobile'da bir qancha draft paketlarini ochamiz va eng asosiysi 119 Dimarco kartini olamiz. Bu 21,5 mingta fragmentga beriladigan karta. Bu menga juda kerak, chunki ko'rib turibsizlar, safimda bitta 116 o'yinchi qolib ketgan, Guardiol. Shuni almashtirib olishim kerak. Balki o'yinchi topsam, Dimarconi yutsin olaman. Hozir biz birinchi bo'lib draftga kirib, pul A'ga nechta qolganini ko'ramiz. 24 ta va pul B'ga 10 ta. Sezon ketishiga 6 kuncha qoldi. Taxminan ulguramami yo'qmi bilmadim. Va bugun mana yo'nalishgan questdan har hafta bittadan botdi. Ya'ni o'tgan hafta bir kun bo'ldi, bu haftada ham mana bugun keldi. Yonida esa har kuni botdi. Bunda 1400 samoset bilan 100 ta shart berilmoqda. Va 900 rankap bilan botda 4 ta draft beriladi va oxirgi matchni o'ynab qo'yamiz. Buni bitta yomon tarafi 0-minutdan boshlar ekan o'yin. O'zi botlar bilan shoshilar, lekin 0-minutdan boshlab vaqtda o'tirasiz. 80 dan boshlab qo'ysam to'g'risi yutib keta olasizlar deb bemalol. Va Shaxtyor degan komanda bilan tushdim. Adashmasam Ukraina komandasi bu. Alisson. Ana Guardiola o'ynamayapti. Tezroq Dimarconi olsam, Dimarco g'ashi zo'r o'yinchi. Roberto Carlos olmoqchi edim-u, lekin fragmentli 7000 tacha yetmayapti. Buni yig'guncha endi sezon ham ketib qolsa kerak. Offside. Riberyni almashtirib olishim kerak, chunki 122 qilmadim hali buni. O'shaning uchun tezroq bitta yaxshi o'yinchi tushib bersa pul A'dan. O'sha 118 go'mi Van Basten adashmasam Elvada o'ynab berardi. Shuni olsam zo'r bo'lib ketadi sostavim. Va aytgancha pushkalar boshqa g'alati bo'lib ketib qolmoq. Tepa rotchilar ham shunaqa ham. Hammada shunaqa adashmasam. Pushkani yo'q qo'yishibdi, lekin FK shuncha yomon bo'lib ketibdi to'g'risi. Hozir yana ko'rsataman. Mana boshqa o'yinchida hali ishonmasanglar. O'zi Bappe deb ko'ramiz, cho'tki tepadigan o'yinchida. Hozir koptoni olsam. Yaxshi o'ynayapti raqibam, lekin bot bo'lsa ham kuchliroq bot bo'lsa kerak. Gabriel. Aytgancha Gabriel nima 118 TOTS kartasini 118 130 kartasiga almashtirdim. Hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Mana 123 defending 229 ekan-u. Qo'l qoldim lekin to'g'risi. Maldinidan ham ancha yaxshi-da bu defending. Hozir adashmasam nomeradin bo'lib turibdi, yana bilmadim. Mana 118 130 kart. Eng birinchi o'zi Kobel almashtirmoqchi edim. 130 kartasiga 118 chiqdi. Kobel kartasi. Almashtirmoqchi edim, o'yinchi ko'p talab qildi. Men uzoqdan tepsa bu osmonga uchiradi, yaqindan emas. Bitta napadashi ham olishim kerak, hujumchi olishim kerak. Hammasi 117 bo'lib qolib ketdi. Shuning uchun tezroq mana Gabriel zo'r. Tepishga imkon bo'lmayapti boru. Yoki Vitina yoki Pedrini ham 130 kartasiga almashtiraman to'tisi. Kobel. Voy, xato qo'ydim. 120 Bruno Fernandes 130 kartasi chiqibdi. 125 full qilib 30 treyning qilsa, pasi 231 bo'lar ekan. Qo'yil lekin 230 dan oshgan hech qaysi futbolchi yo'q hozircha FK Mobile. Deb boradi. Voy. Tepishga bermayapti-yu. Andrey.
3 ta hujumchida ham tepib ko'raman. Bale'da tepdim, uchirib yubordi. Xato ketdi. Mayli, ikkinchi taym ham bor. Ikkinchi taymni tekshiramiz. Birinchi taym o'zini holiga yetdi. Va fint qilib o'tib ketamiz hozir. Va tepib ko'ramiz va ana uchirib yubordi. Mashina yomon qo'yibdi lekin boru, men o'zi asosan pushka tepardim-da. Osh yomon qo'yibdi lekin mashina. Guardiol kartasi bitta Guardiol emas. 116, 117 kartalar umuman yaramay qoldi. Faqat obmen. Yaxshi pas Angrega va gol. 2-0. Va oldingi videolarimni ko'rgan bo'lsanglar, FK Mobile beta degan narsalarni va o'yinchining ichiga narsalar yaqinda FK Mobile'ga o'targan dotudimi? Shu narsalar keldi. Yangi narsa qanaqa? Men Gabriel turgandan so'ng turga basharamiz. Turga yuzini shu narsa. Yangicha talantmi, shunaqa narsa qo'shilibdi. Bu ham bir talantda qanaqadir yaxshi o'ynaveradi o'yinchi. Gabriel lekin vashchi zo'r turibdi. İşte 229 bo'lgandan keyin zo'r turadi. Riberi chotdan o'tarib ko'ramiz va voy. Qarata save qildi chotki. Deb ko'ramiz Riberida, chunki Riberi 5 ga 5 oyog'i. Har doimgidek boshga tushib ketadi. Ko'pchiligiga yoqmayotgan bo'lishi mumkin bu narsa. FK Mobile'dan buni to'g'rilashini so'rab qo'ygan bo'lardik. Chunki FK Mobile'da 50% odam pushka tepadi mana. Birga bir o'ynayotganingizda ham, tutqizayotgan joylarda ham yoki muhim narsalar turnirlar o'ynayotganingizda ham yaqin turnament chiqdi. Shunaqa narsalar o'ynayotganingizda ham 90-minutda masalan 1-0 yutqizasizlar. Oldin masalan pushka tepsa to'g'ri ketsa gol bo'lardi, aniqlik bilan. Hozir 3 ga o'tib bo'lmaydi. Shunisi yoqmayapti. Pedri 2 marta tushib qo'ygan yomon bo'lganda, to'g'rirog'i bittasini fragmentga olganman. Ikkinchisi ertasi kuni tushib qo'ygan, bitta dona draftga. Yomon olamli qilgan, to'g'risi. Vitinha. Voy, pushka tepmoqchi edim. Hozir bitta chotki gol urishga harakat qilamiz. Varatan lay chaqib Bappe qanisa. Mayli, anligida yo'q Bappe. Hop, voy. O'tirib qoldi Kaptoga Varata. Mana, tepasiga yana turibdi Gabriel shunasi. Boyga to'kkanim. Hop, golmish. Gol. Chapoyoqda ham, o'nayoqda ham zo'r ber. Buni ham yaqinda 119 va 120 kartasi chiqib qolishi kutilyapti. Chiqsa ham yaxshi bo'lardi. Riberi zo'r o'yinchi, to'g'risi. Chiqsa ham o'zim olgandim. Elveda shunday zo'r o'ynaydi. Bu Chapoyoq debdi. Endi yo'q, hozir ham Chapoyoq. Bu Chapoyoq emas, 5-5 bo'ldi. Chapoyoq deb aytamiz. O'zi aslan Chapoyoq ekanda bu. Charchabdi Riberi. Va teshdi. Prosta teshdi. Har doim ham osmonga uchib ketmaydi. Omadinglar kelib qolsa, shunaqa chiroyli gollar bo'ladi. Butun sostavim charchabdimi deyman. Va tezroq tugata qolmayapti hakam ham o'yinni. Gol. Ye. 5-1. Yomon xayolga bormaydi endi. 5-1 hisobda o'yin o'z nihoyasiga yetdi. Endi Demarko kartasini olamiz. Lekin o'g'rim 124 bo'lmas ekan. Yana strikerga, ya'ni hujumchiga keyin bitta PVga olsam bo'ldi ekan, ya'ni o'ng qanot hujumchi. O'ng qanot hujumchi.
ikkita 119 olsam, o'g'rim 124 bo'lardi. Agar emblemani tugatsam, hozir ikkalovini olishim shart emas. Reski 124 bo'ladi. Hozir qotib qoldimmi? Ha, bo'ldi. Yakras rank upim ham yo'q edi. 900 ta berildi. Bu zo'r degani. Va 4 ta tarafimiz bor bizda. Va bismillah aytib, sekin ochishni boshlaymiz. Va 114 Watanabe. Yaponiyalik o'yinchi. Yana yurmadi. Goto. Bu qanaqa pakla? U30 ekan bu U30. Bu bizga kerak emas. Va uchinchisi yana yurmadi. Va oxirgisi. Yurmayapti. Emblemat bo'lishi kerak-ku. Voy, yetmay qoldimi o'yinchimiz? Voy, 21425 degan. Ha, bo'ldi, mana o'g'ramiz. Bitta yetmayapti-ku. 4 ta ochdim shekil. Bittasi qani? Ha, bitta sotiladigan tushdi menimcha. Bitta sotiladigan o'yin tushibdi. Mana kamera degan sotiladigan o'yinchi. Va bu kirib ketdi, yo'qmasa yo'q. Yo'q. Afsus. Qattan olsa bo'ladi hozir. 100 ta dona, 100 ta. Mayli, hamdan uramiz, boshqa ilojim yo'q. Bitta video ko'ra olamiz. Faqat after bera olmasa bo'ldi. Buqating pastga. Hop. Tezroq bitirsa o'zimizga yaxshi. Video sal cho'zilib ketadigan o'xshaydi. Bundan uzr so'rayman. Sizlardan hozir like bosib qo'yish so'rab qo'ygan bo'lardim, chunki videoni ko'proq odam ko'rishi bu sababchi bo'ladi. Bitta vsat o'ynab qo'ysak bo'ldi ekan. Uzoq video 15 minut bo'lar ekan. Tezroq sopenik topilsa va topildi. MST. Ham chiqmadi hozir. Sardor. Va o'g'irlari voy. Quridim-ku. 126 yoki 125 ekan o'g'irlar. Uchlari aniq u mana. Tezroq 124 ko'tara olsam mana Roberto Carlos soptirib ular. Mana Roberto Carlosni aytib qo'ydim, lekin shunaqa vaziyat bo'lib turibdi. Yaxshi pas. Ribery. Pedro o'zida. Va kim edi? Ribery. Уже hat-trick qo'ydi Ribery. Va Bale pas beramiz. Chunki 5 ta assist berib gol urgan. Questda 605 yutganmi? 125 o'g'irli odammi? Va Ribery. Уже poker qildi-yu. Andreyni o'zaldab deb ko'ramiz va gol. Teshib tashladim haritasini kim bo'lsa. Ribery gol. Tezroq tugasa zo'r bo'ladi. 15 sekund qoldi.
Bappe Jotki. Ribery'ga yana gol. Oxirgisini Emmay Zaynab deydi. Questni ham bitirib oldik. Endi aniq Di Marconi olamiz. Mana shu topgan 100 dan va rovna 21525 ta bo'ldi. Va qani ketdi Di Marconi olishga. Di Marco qanisa mana. Davay bosib olamiz. Emblem 1020 bo'ldi. 700 ta yana. 700 ta emas 680 ta. Italiya. PLB. Inter. Di Marco. Tezli. O. Yuzini o'xshatishni tilagan. 5 gitara. Zashnik zo'r bu. Bo'ldi fragment. Yig'inlarni videoga almashtirishga ishlataman. Va buni qani kuchaytirib olishimiz kerak. Yo'q, bo'lmas. Beshtacha kuchaytirish kerak. 4tacha. 123 daraja bo'lguncha kuchaytiramiz. Va endi sekin sostavga qo'yamiz va zo'r. Bitta hujumma buni almashtirsam Bale sostavam 124, so'zsiz 124 bo'ladi. Video sal cho'zilib ketdi. O'zim ham kutmagandim buni. Undan uzr so'rab qolaman. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, menga obuna bo'lishni unutmanglar. Oxirgi payt meni videolarimni 1.7% odam obuna bo'lib kuzatayotgan ekan. Hozir obuna bo'lib qo'ysangiz, qiziqarli kontent chiqarishga harakat qilaman. Xabar sog' salomat bo'ling.